Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarim. Bugun sizlarga ximerani qanaqa ko'paytirishni ko'rsatib o'tmoqchiman. Fialkani sortlaridan biri ximeralar, faqat bular bargi orqali ko'paymaydi. Bargi orqali ko'payganda bular mana shu gulini namoyon qilmaydi, ximeraligini yo'qotadi. O'shaning uchun bular pasinkasi orqali yoki bo'lmasam mana shunaqa guli orqali ko'payadi. Hozir buni shunday olib, kalta qilib kesib olaman. Barglarini ham kesaman. Gulini kesib tashlayman mana. Mana shu holatda juda chuqur ekilmaydi doimgidek. Mana shunday qilib ekib qo'yamiz. Mana. Bargini ham ekib ko'ramiz. Bargi shunchaki eksperiment sifatida. Faqat aynan mana shu gulni o'ziday bo'lish ehtimoli juda past. Xuddi mana shunday qilib ekib olinadi ximeralar. Mana. Gulini go'zalligini qarang. Mana shunday qilib ekib olamizda, bularga ham o'zini ismini yozamiz keyin. Ismini yozib, bularni ham teplичка qilib qo'yamiz. Mana endi koktel. Mana. Endi koktel. Buni gulini qarang. Bu ham ximera. Buni ham xuddi shunday qilib, mana gullarini mana qanday olyapman. Juda tubidan emas. Mana shunday barglari bo'lishi kerak. Mana barglari. Endi bu yog'ini kaltaroq qilib kesib olamiz. Mana shunday qilib stakanga ekib olamiz. Ekib bo'ldik. Barcha ximeralarni, bargi bilan gulini. Endi bularni mana shunday одноразовый idishga joylashtirib, teplичка qilib qo'yaman. Mana shunday barglari bilan gullarini birgalikda terib joylashtirib olaman. Ximera. Mana idishimizga chiroyli bo'lib joylashdi. Endi qopqog'ini yopib, teplичка usulida ildiz otishini va yangi detka ko'rsatishini kutamiz. Videomiz yoqqan bo'lsa, like bosishni unutmang. Kanalimizda mehmon bo'ling, azizlarim. Bemalol fialka to'g'risida videolarimizni ko'rib foydalanishingiz mumkin.